Hozir sizga xulosa bo'lgan bo'lsa, endi o'z iymon e'tiqodingizdan kelib chiqib aytingchi, Farhod sizga birodarmi, kofirmi? O benim birodarim bo'lganda. Mana u O'zbekistondan Bu sizni birodaringiz bo'lsa, bo'lgandir, qachondir. Namozni o'qib, ibodatini qilayotganini bilyapmanki, shuning uchun men birodarim deb. Qilmayapti u. Kerak bo'lsa bir o'qiyman, kerak bo'lsa 10 vaqt o'qiyman deyapti. Mumkin 5 vaqt to'la o'qiyotgandir. U o'qiyotgani ham qiziq yo'q endi. Tushunyapsizmi o'sha gapdan keyin? Endi Farhodni masalan, sen birodarimsan deyapsan. Allohdan qo'rqish kerakki, Alloh ustunroq Farhod emas. Allohning shariati ustunroq Farhod emas. Ikkinchi sizlarga yana bitta savol. Bitta insonni kofirligini bilsalaring, uni kofir demagan odam hukmida nima bilasizlar? Masalan, oddiy uzoqqa bormaylik, bitta yahudni yoki bitta xristianni kofirdi, kofir emas degan odam nima bo'ladi? Hukmi nima? Ey rahmatulloh, sen aytyapsanki, bizga tili kerak, bizga amali qiziq emas deyapsan. Biz hamma narsani tili bilan hal qilamiz deyapsan. Tili kifoya deyapsan. Amali qiziq emas, amali kerak emas bizga deyapsan. Xo'p, men aytyapman, la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deyapman. Qur'onga amal qilaman deyapman. Payg'ambarni himoya qilaman deyapman. Mana shu gaplarimni hech qanaqa qadri yo'qmi sen uchun? Bizga amali kerak emas, amalini qizig'i yo'q deyapsan. Lekin men qilgan amalni tanqid ostiga olyapsan. Sahih hadisni olish olmaslik ham amal hisoblanadi. Unga ergashish va ergashmaslik ham amal hisoblanadi. Qur'onda o'zi bizga yetarli deb Qur'onga ergashishlik ham, Qur'onga amal qilishlik ham amal deyiladi. Senga qizig'i bo'lmasa, sen kimsan o'zi? Senga menga qizig'i yo'q. Bu gapni aytgandan keyin namoz o'qiydimi? O'qigan namozlarni ham bizga qizig'i yo'q deyapsan. Sen kimsan o'zi? Meni namozimni qabul qiladigan xudomisan sen? Sen bitta chala mullasan sen bitta. Ilmiy tomondan men bilan ham bahslasha olmading-ku. Bahsga yaramading-ku. Bahsga yaramaganingdan hamma o'zbeklarni orqasiga yashirinding-ku. O'zingning kuching yetmadi-yu, ilmiy tomondan men bilan bahslashishga ilming yetmadi, salohiyating yetmaganidan meni oilamga osilding, farzandlarimni yetim qilishga harakat qilding, oilamni buzding. Qo'lingdan kelgani shu bo'ldi. Qani agar ilm sohibi bo'lsang, zo'r bo'lsang, ilmiy tomondan kuchli bo'lsang, nimaga meni ilmiy tomondan mot qilmading? Nimaga ilmiy tomondan shunchalik zo'r ekansan, meni burchakka tiqib qo'ya olmading? Kuching yetmagandan keyin meni oilamga osilding.